Bugun menga shunaqangi заказ kelgan ekan, uni birgalikda ochib ko'ramiz. Narsani sovg'a qilib jo'natishdi menga obunachilarimdan bittasi. Hali beri ochib ko'rmadim. И keyin o'zim sovg'a bo'lganligi uchun o'zim ham tanlamadim. Shuning uchun ham hozir birgalikda ko'ramiz. Qani? Nima deb o'ylaysizlar, nima bo'ladi? Ta-dam! "Xaridingiz uchun rahmat" deb yozib qo'yibdi. Bir narsalari bor ekan ichida. O, magnitchalari ham bor ekan. Mana qaranglar. Любовь это. Bunisi xilidan jo'natibdi. Bittasi shunaqa, bittasi shunaqa. Hozir buni sizlarga taqib beraman. Keyingi videoda bunga ro'moli bilan ko'ylakni moslasak, asal turadi. Buni olib qo'yib turaman ekan. Как раз bayram kunlariga вообще скидка qilib yuboribdi o'zi ham. Bilsangiz bilarsiz, profilini pastga отметка qilib qo'ydim.